Meva berma bolangga, asra amma xonangga, mahkam bekit yashavor, qoraytirib tashavor deganlaridek, ovqatni ham, idishni ham, dasturxonni ham yangi va yaxshisini mehmonlarga ilinadigan odamlarmiz. Siz uyingizda ham shunaqa-yu, to'g'rimi? Bugun Kelinoy Najmiddinova shu qoidalarni buzadi. Eng yaxshi narsalarni birinchi o'zimga ravo ko'rgan holda uy-ichiga ishlatishga qaror qildim. Bisotimdagi eng zo'r idishlarni ochib oshxonaga qo'ydim. Jonimdan aylansin. Bir kun uni, bir kun buni ishlataman. Shu yoshga kirib anglaganim shuki, hamma narsani eng yaxshisini birinchi o'zingga ravo ko'rish eng mushkul ish ekan. Hech o'ylab ko'rganmisiz? Mehmonxona eshigini faqatgina mehmonlar kelganda ochamiz. Falon pulga olganimiz chaqchuqlarni mehmonga deb asrab qurib tushirib tashavoramiz. Olma noklarni yuv chiriguncha muzlatgichda saqlaymiz. Bilaman, noto'g'ri emas, tejamkorlik, bori bordek qilish deydiganlar ham topiladi. Lekin mehmonlar ketganidan keyin bizni keyin yesagan bo'ladi degan gaplarni o'zim va oilamga deb o'zgartirsak nima deysizlar kelin-poshalar? Masalan, men dasturxonni, shohonni bezatishga odatlandim. Holbuki shu uyda eng ko'p charchaydigan ham, eng ko'p yuguradigan ham, eng ko'p xizmat qiladigan ham o'zim ekanman. Nima uchun o'zimga eng yaxshisini ravo ko'rmasligim kerak? Shunaqa ekan, nega eng chiroyli idishlar shkafda chang bosib turishi, nega eng yaxshi narsalar bir kun kerak bo'lib qolar deb yashirilish kerak? Shuning uchun eng avvalo eng yaxshi va eng oldi narsalar o'zimiz va oilamiz uchun qizijonlar. Xo'sh, eng yaxshisiga loyiq ayollar. Sizlar bu fikrga nima deysizlar? Albatta izohda fikringizni yozib qoldiringlar.